Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Naimova Zaynab Sattarovna, Samarqand Davlat tibbiyot instituti, Oliy hamshiralik ishi fakulteti, ijtimoiy salomatlik va umumiy gigiyena ekologiya kafedrasi katta o'qituvchisi. Bugungi ma'ruzamiz bolalar va o'smirlar gigiyenasi fanidan, mavzu bolalar va o'smirlarning jismoniy rivojlanish tartibi, akseleratsiya va uning nazariyalari. Reja. Birinchi, bolalar va o'smirlar jismoniy rivojlanishi. Ikkinchi, bolalar aholisining salomatligi, salomatlik guruhlari. Uchinchi, akseleratsiya va akseleratsiya muammolari. Mavzuni o'rganishdan maqsad nimadan iborat? O'zbekiston aholisining 35-40%ini bolalar va o'smirlar tashkil etib, bolalar va o'smirlarning salomatlik holati ancha muhim vazifalardan iboratdir. Chunki bolalar bizning kelajagimiz bo'lganligi uchun, bolalarni sog'lom o'sishi uchun, jismoniy rivojlanishi mukammal bo'lishi uchun, kelgusida mustahkam davlat qurish uchun kerak bo'lgan yosh avlodni sog'lig'ini saqlash hamma kasb egalarining, ota-onalarining, tibbiy xodimlarining asosiy vazifasidan hisoblanadi. Shuning uchun bolalar va o'smirlarning salomatlik holatini, jismoniy rivojlanishini o'rganish shart. Jismoniy rivojlanish salomatlikning eng yetakchi belgilaridan biri hisoblanadi. Chunki jismoniy rivojlanishga qarab bolalarning salomatligini baholash mumkin. Bolalar va o'smirlarning jismoniy rivojlanishi deganda bola organizmi bo'ladigan morfologik, funksional o'zgarishlar va ularning sifatlari shu bilan birgalikda biologik rivojlanishi, biologik yosh holati tushuniladi. Bolalar va o'smirlarning jismoniy rivojlanishi va funksional xususiyatlari ularning biologik yosh holati bolaning har bir davrida jismoniy rivojlanishining erishgan biologik rivojlanish yoshi ish qobiliyatini belgilovchi morfo-funksional xususiyatlar majmuasidir. Jismoniy rivojlanish bu bola organizmining tana o'lchamlarining, tana tuzilishi, tashqi ko'rinishi, mushak kuchi ish qobiliyatini yoshga bog'liq holda o'zgarish jarayoni sifatida tushuniladi. Jismoniy rivojlanishni o'rganishda ko'krak qafasi aylanasi, umurtqa pag'onasi, oyoq tovonlari, qad qomatning shakli, mushaklar holati, yog' yig'ilishi, terining elastikligi, ikkilamchi jinsiy belgilarning rivojlanishi, ya'ni somatoskopik belgilar ham baholanadi. Bundan tashqari, fiziometrik belgilardan yoki ko'rsatkichlardan o'pkaning tiriklik sig'imi, qo'l kaftining kuchi ham hisobga olinadi. Jismoniy rivojlanishni o'rganishda asosan 3ta ko'rsatkich asosiy ko'rsatkich bo'lib hisoblanadi. Ya'ni tana uzunligi, tana massasi, ko'krak qafasi aylanasi hisoblanadi. Qo'shimcha ravishda bosh aylanasi, son aylanasi hisobga olinadi yoki o'rganiladi. Salomatlik ko'rsatkichi yoki salomatlik, sog'lomlik degan tushuncha qanday baholanadi? Bu haqda olimlar juda ko'p fikr bildirishgan, lekin hozirgi paytda Butunjahon sog'liqni saqlash tashkiloti 1948-yilda qabul qilgan salomatlik tushunchasi qabul qilingan. Salomatlik bu faqatgina kasalliklar va shikastlanishlarning yo'qligi bo'lib qolmay, balki butun tananing ijtimoiy barqarorlik holatidir. Gigiyenistlar ko'p hollarda boshqacha ta'rif, quyidagi ta'rifni aytishadi. Ya'ni salomatlik odam organizmi shunday holatki, uning organ va sistemalarining funksiyalari tashqi muhit bilan muvozanatgan bo'ladi. Va bu muvozanat buzilmasa, kasallik kelib chiqmaydi. Qachonki bu muvozanat buzilsa, kasallik kelib chiqadi deb aytishadi. Bolalar aholisining salomatligini o'rganishda individual salomatlik o'rganiladi. Ijtimoiy sohada esa bu ijtimoiy sohadagi mutaxassis ham, bolalar o'smirlar gigiyenasi o'rganayotgan mutaxassis ham ijtimoiy, ya'ni aholining individual salomatligini o'rganadi. Rossiya tibbiyot fanlar akademiyasining akademik Veltishev salomatlikni bir buncha kengaytirilgan ta'rifini beradi. Ya'ni u aytishicha, salomatlik bu bolaning
biologiya yoxsa teori kələdigən həyat fəaliyyəti, cismani və intellektual xüsusiyyətlərinin qarmonik birliyi, özüç cərəyanında adaptasiyon və kompensator reaksiyalarının şəkilləniş holatidir. Bunda nə qanday düşünüş mümkün? Bolaning cismoniy rivojlanishi, ruhiy rivojlanishi, uning yoshiga mos ravishda bo'lgan holatda tashqi muhit omillariga kompensator adaptatsion reaksiyalar shakllanishida bor bo'lgan bolalar sog'lom deb baholanadi. Individual salomatlikni xarakterlashda bolaning garmonik, har tomonlama yosh o'tgan sari ehtiyojlarni qondiradigan imkoniyatlarni hisobga olish zarur bo'ladi. Jamoat salomatligini xarakterlashda yoshiga qarab, jinsiga qarab, turli guruhlarga bo'linishi, bolalarning rivojlanishining tibbiy demografik ko'rsatkichlari, kasallanishning tibbiy statistik ko'rsatkichlari, bolalar nogironligi haqidagi ma'lumotlardan foydalaniladi. Bolalar va o'smirlarning sog'lomlik holatini baholashda uni keltirib chiqaruvchi mezonlardan foydalaniladi. Ya'ni salomatlik baholovchi mezonlar bo'lib, bu Grombach bo'yicha quyidagilar hisoblanadi. Ya'ni birinchi, tekshiruv paytida hech qanday kasallikning yo'qligi, ya'ni bolani tekshirayotgan paytda bola organizmida hech qanaqa kasallikning yo'qligi. Ikkinchi mezon bolaning o'sishi garmonik ruhiy va jismoniy rivojlanishning yoshga mos bo'lishi. O'shanda biz bolani sog'lom deb aytishimiz mumkin. Uchinchi mezon organ va sistemalar funksiyalarining normal darajalari, ya'ni bir-biriga mos bo'lib rivojlanib borishi. To'rtinchi kasalliklarga nisbatan bolaning javob reaksiyasi, ya'ni organizmning rezistentligi mana shu to'rtta mezon, ya'ni kriteriya asosida bolalarning sog'lomlik guruhlariga bo'lish mumkin. Bolalarni tibbiy ko'rik o'tkazish paytida 5 ta sog'lomlik guruhiga bo'lish mumkin bo'ladi. Birinchi guruhdagi bolalar normal rivojlanayotganida funksional o'zgarishlari yo'q, yil davomida 1 yoki 2 marta kasallanishi mumkin, bo'lmasa sog'lom bolalar hisoblanadi. O'sish rivojlanishi normada, me'yoriy me'yorlarga mos ravishda o'sib boryapti. Ikkinchi sog'lomlik guruhidagi bolalar funksional yoki kichikroq morfologik o'zgarishlari bor bo'lgan bolalar. Uchinchi sog'lomlik guruhidagi bolalar surunkali kasalliklarning kompensatsiya holati. To'rtinchi sog'lomlik guruhidagilar subkompensatsiya holatidagi bolalar va 5-chi dekompensatsiya holatidagi bolalar. Birinchi guruh bolalariga kimlar kiradi? Bu surunkali kasalliklari bo'lmagan, kuzatuv davrida kasallanmagan yoki kamdan-kam kasallangan bolalar, jismoniy va ruhiy rivojlanishi yoshiga mos bo'lgan bolalar. Bu bolalar umumta'lim maktablariga bora oladi, markazlashgan bog'chalarga, ya'ni maktabgacha ta'lim muassasalariga bora oladi, mehnat qilish qobiliyati chegaralanmagan. Ikkinchi guruhdagi bolalar surunkali kasalliklari yo'q bolalar, lekin morfologik va funksional o'zgarishlari bor, ozroq tez-tez kasallanadigan bolalar. Tez-tez kasallanadigan bolalar bular 1 yilda 4 marta va undan ko'p kasallangan. Har bir kasallikning davomiyligi 25 kundan ortiq bo'lgan bolalar kiradi. Ikkinchi sog'lomlik guruhidagi bolalar gruppa riska, xavfli gruppa deyiladi. Chunki bularni agar davolanmasa, sog'lomlashtirilmasa, chiniqtirilmasa, 3-chi sog'lomlik guruhiga o'tishi mumkin. 3-chi sog'lomlik guruhidagi bolalar bular surunkali kasalliklari bor, tug'ma patologiyalari bor bo'lgan bolalar va bu kompensatsiya holatidagi bolalar. Bu bolalar dispanser nazoratga olinadi va doimiy ravishda tekshiruvdan nazoratda turadigan bolalar. 4-chi sog'lomlik guruhidagi bolalar surunkali kasalliklarining subkompensatsiya holatida bo'lib, ularda tug'ma nuqsonlar bo'lishi mumkin. Surunkali kasalliklarning o'tkirlashuvi natijasida bolada intoksikatsiyalar bo'lishi mumkin. Va bu bolalar doimiy nazoratda, doimiy davolashda bo'ladi. 5-chi sog'lomlik guruhidagi bolalar surunkali kasalliklarning dekompensatsiya holatida bo'lib, dekompensatsiyada bu bolalarda umumta'lim maktabiga bora olmaydi, markazlashgan ya'ni maktabgacha ta'lim muassasalariga bora olmaydi va bular individual bilan individual shug'ullanishadi.
bu bolalarda dekompensatsiya holati kuzatiladi. Shunday ekan, bu bolalar dispanser nazoratda va doimiy tibbiy nazorat ostida doimo davolanib turadigan bolalar. Bu bolalar nogiron bolalar hisoblanadi. Savol tug'iladi. Bolalarni mana shunday sog'lomlik guruhlarga, 5 ta guruhlarga bo'lishdan maqsad nima? Bolalarni 5 ta sog'lomlik guruhga olib borish umumiy pediatrlarning ishida yoki umumiy amaliyot vrachlar prak amaliyotida har bir guruh bolalariga davolash profilaktik ishlarini to'g'ri yo'lga olib borish uchun to'g'ri yo'lga olib borish ishini osonlashtirish uchun kerak bo'ladi. Chunki har bir guruhpa uchun alohida chora-tadbirlar olib boriladi. Insonning hayot siklini shartli ravishda us boshqa bo'lish mumkin. Yetilish, yetuk yosh, qarish. Mana shu organizm bir bosqichdan ikkinchi bosqichga o'tishda xronologik chegara bor va bunda o'sish va rivojlanishning o'ziga xos tomonlari bo'lib, bolalar atrof muhit bilan o'zaro ta'sirini o'rganish asosida tuzilgan. Yetilish davri, ya'ni yetuk yoshga yetguncha bo'lgan davrni bolalar va o'smirlar gigiyenasi o'rganadi. Bolalar va o'smirlar aholisining salomatlik ko'rsatkichlarini mamlakat mintaqaviy darajada ko'radigan bo'lsak, bu yerda bir nechta global tendensiyani ko'rish mumkin. Birinchidan, rivojlangan davlatlarda o'lim darajasining kamayishi, demografik ko'rsatkichlar yaxshilanishi kuzatilyapti. Xuddi shunda bizning O'zbekistonda ham oxirgi yillarda o'lim darajasining, ya'ni bolalar o'limining kamayishi, tug'ilishning yaxshilanishi, kasallikning kamayishi bu birinchi tendensiya bo'lib, bu nima asosida? Yashash sharoitining yaxshilanishi, ovqatlanishining yaxshilanishi natijasida vujudga keldi. Ikkinchi tendensiya aholining tibbiy ta'minlanishi yaxshilanganligi tufayli yuqumli kasalliklarini oldini olishganligi tufayli bolalar orasida, o'smirlar orasida sog'lomlik holati ancha yaxshilandi. Uchinchi tendensiya infeksion kasalliklarning pasayishi, yuqorida aytganimizdek, emlash ishlarini kim qamrol olib borish. Bular uchinchi tendensiyaga kiradi. Ya'ni uchta global tendensiya shuni ko'rsatib turibdiki, aholining salomatligi sezilarli darajada o'sha hududning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish darajasi bilan belgilanadi. Ya'ni yashash sharoiti, iqtisodiy omilining yaxshilanishi, qishloq bilan shahar orasidagi tafovutdagi qolishi bu aholining orasida kasalliklarining kamayishiga, sog'lomlik holatining yaxshilanishiga olib keladi. Bolalar o'smirlarning salomatlik ko'rsatkichlarini bilish shifokorlar, pedagoglar, ota-onalarda uchun atrof muhitda bo'layotgan o'zgarishlarning tibbiy, ijtimoiy mazmunini to'g'ri tushunishga, kasalliklarni oldini olishda va bolalar o'smirlarning salomatligini muhofaza qilishda asosiy yo'nalishlarni aniqlab berishga imkon beradi. Bolalar va o'smirlarning rivojlanish davrida bolalar va o'smirlarning rivojlanishining tezlashuvi, ya'ni akseleratsiya kuzatiladi. Akseleratsiya lotin tilidan olingan bo'lib, tezlashuv nomini bildiradi. U yerda bolalar o'zining avlodlariga nisbatan o'sish rivojlanishi ancha oldin tugallanganligini ko'rsatadi. Akseleratsiyaning bir necha nazariyalari bo'lib, hayot sharoitining yaxshilanishi, alimentar teoriya, ya'ni nutriologik, nutritsiv teoriya, yuqori informatsiya bo'lishi, ya'ni ovqat tarkibida juda ko'p oziq moddalar, oqsil, yog', uglevodlar, vitaminlar, mineral moddalarning ko'payishi bo'lishi yoki yuqori miqdorda informatsiyani bolalar olishi, undan tashqari genetik teoriyalar, ya'ni siklik biologik o'zgarishlar, populyatsiyaning siljishi, hayot sharoitining yaxshilanishi, urbanizatsiya, ijtimoiy biologik ta'sirlarning kompleksi. Demak, bunday bo'lganda ular hammasi birgalikda kompleks ravishda bola organizmiga ta'sir etadi. Ya'ni fizika, kimyoviy teoriya mavjud, geliogen, quyosh radiatsiyasining ta'siri, radio to'lqinli elektromagnit maydon ta'siri, kosmik nurlar yoki ishlab chiqarishning o'sishi bilan bog'liq bo'lgan karbonat angidrokotri konsentratsiyasi, bu nazariyalar hammasi kompleks ravishda olganda bolaning
o'sish va rivojlanish tezlashuvida yashash sharoitining yaxshilanishi, yuqumli kasalliklarning kamayishi, undan tashqari tibbiy xizmatning yaxshilanishi, bolalarning sport bilan shug'ullanishi akseleratsiyaning asosiy sabablari hisoblanadi. Odamning butun hayoti davrida sodir bo'ladigan o'zgarishlar sekulyar trend, ya'ni asr tendensiyasi nomini olgan. Shuning uchun bu umumiy asr tendensiyasi, o'sish va rivojlanish akseleratsiyasi buning bir taqimi qismi bo'lib hisob olinadi va u odamning yetilish davrini qamrab oladi. Akselerasiyaning namoyon bo'lishi barcha yosh bolalarda yangi tug'ilgan chaqaloqlikdan boshlab to o'smirlik davrigacha xarakterlidir. Akselerasiyani muammosi nimadan iborat? Akselerasiyaning muammosi bolalarning o'sish rivojlanishini tezlashib, biologik rivojlanishi tezlashishi bilan birgalikda retardent bolalar ham kuzatiladi. Retardent bolalar, ya'ni o'sish va rivojlanishi orqada qolgan bolalar hisoblanadi. Akseleratsiyani muammolaridan yana boshqalari bolalarning biologik rivojlanishining ijtimoiy rivojlanishdan o'zib ketishi, ya'ni biologik jihatdan bolalar yetilib rivojlangani, bola 15, 16, 17 yoshda qiz bolalar, o'g'il bolalar yetilib, yetuk bola hisoblanadi va qiz bolalarni 15-16 yoshga turmushga berish, o'g'il bolalarni 17-18 uylantirish bu akseleratsiyaning muammolari. Chunki barvaqt turmushga bergan qizlarimizda homiladorlik paytida mushaklar, skelet tizimida o'zgarishlar bo'lishi, nogiron bolalar tug'ilishi ko'payadi yoki bolalar ijtimoiy jihatdan tayyor emas. Shuning uchun bu muammolardan bittasi hisoblanadi. Yoki 17-18 yoshar o'g'il bolani uylantirib qo'yganda ularda bola tug'ilish jarayoni bo'lishi mumkin, lekin bu bolalar o'zini oilasini o'zi boqa olmaydi, ya'ni ijtimoiy jihatdan tayyor emas. Keyingi muammo ayrim kasalliklarning yosharishi, bu qandli diabet, undan tashqari gipertoniya kasalligining, yurak-qon tomir kasalliklarining, teri tanosil kasalliklarining yosharishi muammolardan yana bittasi hisoblanadi. Keyingi muammo bolalar kiyimi, poyabzallarining bolaning yoshiga mos o'lchamlari mos kelmasligi. Ularni bolalar magazinlaridan emas, katta bozorlardan sotib olish, bu ham muammo. Yoki maktab mebel o'lchamlarining bolaning yoshiga mo'l kelmasligi davlat standartlarini qayta ko'rib chiqishni tavsiya etadi. Shunday qilib, bugungi ma'ruzamizda bolalarning jismoniy rivojlanishi, sog'lomlik holati, akseleratsiya muammolari haqida gap yuritdik. Demak, mana shu ma'lumotlardan kelgusida amaliyotda foydalanishingiz mumkin bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.